Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Xiva o'z Durdona kanalini aziz muxlislari. Sizlar uchun dim zo'r magazin topdim, azizlar, obunachilarimiz, sizlar uchun Xiva Elektroset dehqon bozorida 32 magazinda qizlarimiz uchun ham, yosh kattaroq dugonalarimiz uchun, onaxonlarimiz uchun ham go'naklar bor ekan, qizlarimiz uchun yubkalar, брюк lar bor ekan. Hozir bir qator ko'rib chiqamiz baholarini. Yubka ina bu xushro'y yubkalardan bor ekan, ina hozirgi toza fasondagi yubkalar necha so'mdan berib turibsiz? Bularni bahosini 180. 180. Ha, Ajoyib. 180 ming so'm. Koftalari necha? Koftalar 110 ming so'mdan. Ular yuqoridagi? Ular 170 ming so'mdan. Hammasi Xitoy фабричный вещь. Bularning bu двойка mi, bu nas koftasam bo'ladimi buni? Buni yo'q, bular двойка. Ham jaketi, ham yubkasi. Necha so'm? Bular 350 ming so'mdan. Xitoymi, Beshkekmi? Bular Xitoy mahsuloti. 300 necha dedingiz? 350 ming so'mdan. 350 ming so'm. Mani подписчик larimga arzon etib berasiz lekin buni. Beraman, kelaversinlar, xudo Buni boshqa xohlasa. цвет lari ham bormi? Bor, qora цвет ini, qora цвет kasidan ham Arkasında bor. Bor ekan, qora Ha. цвет i bor ekan. Azizlar, nechga kerak bo'lsa, ina ukam topib beradi sizlarga. Ina koftalar, ina брюк lar bor. Брюк lar ham ina Dior, yubka xillari. Ina endi bundan banana necha so'mdan брюк lar? Брюк lar 80, 180 ming so'mdan. 180 ming so'mdan, lekin gashtirib beriladi axir. Qaytib beriladi. Kanalimda ko'rganingizni aytsangizlar, azizlar, Xudo xohlasa, скидка etib, arzon etib beramiz. Подписчик larimizga arzon etib beradilar. Ina bunda dim xushro'y, необычный, ajoyib ina bunday sport uslubida kiyinadigan ham sport uslubina urg'u berilgan ajoyib navo ekan. Ina ekan, necha so'mdan bu? Bular 250 ming so'mdan. 250 ming so'm, narx ham arzongina ekan. Buni arzon bering подписчик larimizga, dim kelishinglar ekan. Beramiz. Bular necha so'm? Bular 450 ming so'mdan, bular Xitoy mahsuloti. Тройка bu, eng. Тройка bular. Isham o'ziniki bo'ladi. 400 necha? 450 ming so'mdan. 450 ming so'm. Arzon etib berasizmi buni? Beraman, beraman. Yubka hozirgi sezonni ekan, azizlar. Bular vishibkalimi? Havo shubkalar bular Necha so'm? 300 ming so'mdan. 300 ming so'm kelishiladi. Kelishiladi. Qo'rqib o'tirmanglar, azizlar. To'g'ri kelaverasizlar. Xiva O'zdurdona kanalini подписчик imiz deb bemalol ko'ngingizdagi bahoda olib kelsangizlar bo'ladi. Arzonroq, arzonroq. Bular necha so'm? Yubka bilan koftasimi bu? Avang. Yo брюк midi? Yo'q. Yubka. Ha, yubka bilan. Varianti 450 ming so'mdan. Orqalaringiz bilan beklab turadigan kofta ekan, ajoyib ekan. Ranglari ham bor. Ranglari bor. Shunda kelaverasizlar. Размер lari nechadan chiqadi bularni? Bular standart narsa. Bular 48 dan 54 gadan размер adan bo'ladi deng. Bo'ladi, bemalol bo'ladi. Ina, azizlar, tovarlar ko'p. Ina shunam bor, ina yozgi. Nav kilot deymizmi buni, nav deymiz. Брюк lar. Брюк lar necha so'mdan qo'ydingiz Bular bularni? 170 dan qo'ydik. 170 ming so'mdan, azizlar. Bu go'naklar necha so'm? Bu ko'ynaklarimiz 270 ming so'mdan. 270. Yana bular двойка? Ular 250 ming so'mdan. 250 ming so'mdan, uzungina ekan. Bular necha so'm? Bular 350 ming so'm. 350 ming so'm. Bular рубашка etib tikilgan Bular тройка, uch vaji bilan. Тройка ekan. Ichidan bo'ladi ekan. Necha Bular so'm bular? Xibilion tovari. Ava. Bular 450 ming so'mdan. 450 ming so'm. Bularni ham aytib o'ting, ina yoshi kattaroqlar uchun ina ajoyib ko'ynaklar bor ekan. Bular 400 ming so'm, 350 ming so'mdan. Qaysi birlari u 450? 400 ming so'm, bular 350 etib beramiz shularni. 350 ekan Havo. Tugmali variantlarni 400 ming so'm etib beramiz. 400 ming deb o'tirmang buni, arzon etib bering buni. Beraman, sizni подписчик laringiz uchun arzon qaytib beramiz. Ina har xil цвет da bor ekan, azizlar. Ina qora цвет lar ham bor ekan. Ayalar. Necha so'mdan? Bular 350 ming so'mdan. 350 ming so'm. Shunday xushro'y aboyalar ina 350 ming so'm. Yuqoridagi shifon ko'ynak necha so'm? Shifonlarimiz ular турецкий, 500 ming so'mdan. 500 ming so'mlik ina турецкий ko'ynaklar dim xushro'y ekan. Bularni ham aytib Bu o'ting. Havo, bu shifonlarimizni 350 ming so'm etib beramiz. Bu qatordagilar shifon. Avang shifon. Bularning Bu poplin Poplinlar. ko'ynaklarimiz avang 250 ming so'mdan. 250 ming so'm. Bu poplinlarning Bular 350 ming so'mdan. 350 ming so'm. Ina qizajonlar, imli xushro'y мощный narsalar bor ekan, yubkalar variantlari. Bular necha so'm jinsi? Mana shimli тройка. Variant ham bor, yubkali variant ham bor. Bular 400 ming so'm etib beramiz. Mindilar necha so'm? Avidakidanmi bu? Avang турецкий ko'ynaklarimiz 350 ming so'm etib 350 beramiz. ming so'mliklar. Bular ham shu oxiring. Ular ham shu baho avang. Neler, svetlari. Bular Xibi Leon. Bularning bahosi 450 ming so'mdan. Yine 450 ming so'm, Ava. İçini chalvuri bor ekan. Chaluvlar ham azizlar. kenggina. Hem geng, hem ina bu narsa rubashkasi deymizmi buni? Uzun ekan. Xuddi abaya deyin etib, uzun etib ishlangan, yenglari uzun, tugmali. Dim xushro'y narsa ekan. Yozgi salqingina tutadi endi bundan banna. Bu narsa necha so'm dedingiz? Bular 450 ming so'm. 450 ming so'm kelishiladi on azizlar. Kelishiladi. Ina endi duvoykalar ham bor ina azizlar. Duvoykalar necha so'm? Bular Xibi Leon 300-350 ming so'mdan. 300-350 ming so'mlik ina duvoykalar azizlar. Hammasi toza moda azizlar. Tovarlarimiz yangi kelgan. 32 magazina kelaverasizlar. Sizlar uchun ukam arzon etib beradi. Ina bundan tashqari qizlarimiz uchun yana tovar ko'p bu yerda. Ochilmay turgan tovarlar ham bor. Ina amerikanlar ham bor. Ina yubkalar ham bor. Xushroy. Ina shimlar ham har xillaridan bor. Kelaverasizlar. Qaling'idan ham bor ekan kerak bo'lganlari, ina qaling'idan ham bor ekan. Yubkalar ham bor, kelaverasizlar azizlar.